2014-yil Gentra chiqib qoldi. Ko'raverasizlar, do'stlar. Mashina hozir kapotini ochib berishadi, kapotini ko'raverasizlar, mashina lekin zo'r holatda. Mana motorlar qildirilmagani. Motorlari bir 4 oymi qo'ygan. 4 oy egasi qo'ygan ekan. Konditsionerlar, saka diskalar, qaranglar, do'stlar. Saka diskalar lekin zo'r holatda. 5900mi? 5900. 5900, kraskalari? Kraskasi bir 40-50% bor. 40-50% bor, ko'raverasizlar. Чехол, пол, потолок, hamma yoq qilingan, tayyor. Ishga ham olasan, minasan degan mashina. Bagajni ochib bera olasizmi? Bosib yuboraymi? Hozir bosib yuborsak. Optra fara ham qo'yib qo'yishgan ekan. Boshda sezganlarga qo'yib. Mana zapaskalargacha turibdi ekan. Dokumentidan xohlagan dokumenti bo'lardi. Xohlagan dokument. Ha, telefon raqamlaring? 94lik 94lik 495 495 14 15. 14 15. Shu raqamlarga bemalol qilaverasizlar. Mashina zo'r holatda. Ana Optra fara ham yangisidan qo'yib qo'yishibdi.